Bugun Samarqand shahridagi chiqindi xonada guvohi bo'lganingizdek noqonuniy spirtli ichimliklar ortilgan karvon tashib yurishgan. Bugun aynan shu joyda 37801 dona noqonuniy alkogol ichimliklar yo'q qilinadi. Yuk avtomashinalari karvoniga huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan oxirgi 3 oy davomida o'tkazilgan tadbirlar natijasida qo'lga kiritilgan noqonuniy sotilayotgan alkogol ichimliklari sud hukmi bilan yo'q qilishga olib kelingan. Birinchi navbatda taqiqlangan diniy kitoblar, telefonlar, pichoq, soxta hujjatlar yo'q qilindi. Majburiy ijro byurosi Samarqand shahar bo'limi ish yurituvida jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudining ijro hujjatlariga asosan ikkita holat bo'yicha 37801 spirtli ichimliklar, ikkita holat bo'yicha 115 diniy mazmundagi materiallar, ikkita holat bo'yicha jinoyatchiga aloqador telefon apparatlari belgilangan tartibda Samarqand shahar markaziy chiqindixonasida tegishli tashkilotlar ishtirokida yo'q qilindi. Alkogol ichimliklarini yo'q qilish soat 15:00 ga belgilangan bo'lsa-da, negadir ularni 12 km masofani bosib o'tishlari uchun 3,5 soat vaqt kerak bo'ldi. Shu sababli MIB xodimlarida shubha tug'ilib, olib kelingan 6 yuk avtomashinasidagi alkogol mahsulotlari yo'q qilishdan oldin sanoqdan o'tkazildi va kattagina miqdorda yo'qligi aniqlandi. Shu tadbirlar davomida shu yo'q qilishga chiqarilgan aroqlar soni nechta edi? Jami bugungi 2024 yil shu o'tgan davriga 120 mingdan ziyod spirtli mahsulotlar belgilangan tartibda yo'q qilindi. Bugun qancha olib kelindi? Bugun 37801. Nima uchun sanoqda 22 mingga yaqin chiqdi? Sanoq hali oxiriga yetgan. O'zini omborxona mudiri deb tanishtirgan mana bu ayol esa 16 ming dona alkogol ichimliklari nega sababdan yo'qligiga quyidagicha izoh berdi. Sizlar omborlaringizda nechta edi umuman soni? Bilmas onni. Soni nechta edi soni? Hozir 16 mingta kam chiqdi. Sabab nimada? O'rta hisobda bir dona aroqning bozor narxi 35 ming so'm bo'lganda, jami 16 mingtasi 560 million so'm bo'ladi. Xo'sh, organ xodimlari bu noqonuniy spirtli ichimliklarni aniqlab, egalarini jinoiy javobgarlikka tortib, birovning cho'ntagini qapaytirish uchun ishlaganmi shunda? Yoki bugun yo'q qilinadigan aroqlar sanoqdan o'tkazilmaganida yopiq qozon yopiqligicha qolarmidi? Balki lavha efir yuzini ko'rgach, tegishli organ xodimlari musodara qilingan keyinchalik oyoq chiqarib, ombordan do'kon rastalariga borib olishiga sababchi bo'lgan mas'ullarga jiddiy chora ko'rar. Havo 40 gradus issiq, mana bu aroqda esa 40 gradus issiqlik mavjud. Endi o'ylab ko'ring, 80 gradusni qanday inson organizmi ko'tarishi mumkin? Bugun aroqdan daryo oqdi desak ishonasizmi? Bu kun Chingizxon Qo'rg'on Rustam Ring Samarqand. Ya,